3 bob. No'ruz bayrami. Bugun 5-oyning 5-kuni. Bahor bayrami. Tarixchilar odatda atiyozliq terilg'ini terib bo'lgandan keyin bir hordiq elish uchun 5-oyning boshlarida biror joyga to'planib sayli tomosha qiladi. Aslida bu tarixchilarning bayrami edi. Uningda har xil milliy o'yinlar bo'ladi. Keyingi chog'larda yoshlarning faoliyati kuchayib, cho'nglarmi jiqroq qatnashadigan bo'ldi. Shunda qilib, bu bir milliy bayramga aylanib qoldi. Keyinroq No'ruz bayrami deb ataldi. Qashqar yana bir qaytim bezandi. Bugünkisi boshqa bezinishlarga o'xshamaydi. Taliblardan tortib, mahalla o'qul bolalargacha barliq o'quvchilar alohida tayyorlandi. Ota-onalari kiyim-kechak tayyorlashi. Bolalar har qaysi bir yoki bir necha ko'plitdan qo'shiq tayyorlashi kerak. Bu qo'shiqni o'zi yezishi kerak. Zodi bo'lmaganda boshqa kishi yezib beradi. Lekin bundaq bolalarning o'zining ko'ngli yerim bo'lgandan boshqa ko'pchilikning ichida bu bir izzat tortadigan ish edi. Chunki qo'shiq yezib chiqish o'quvchilarda ommaviy sinoq shaklini ilib qolgan. Cho'nglarmi yozadi, yozolmasa yodlab chiqadi. Bundaq so'rinlarda yana maxsus sazchilar, qo'shiqchilar o'zining hunarini ko'rsatdi. Buningdan boshqa o'g'loq, chelish, dor, sag'odi, to'p o'yinlari bo'ladi. Shunda qilib, bu bayram ommaviy adabiyot san'at bayrami bo'lib qolgan edi. Bayram tayyorligiga yuqoridan buyruqmi qilmaydi. Hech kim haydakchilikmi qilmaydi. Kishilar o'zligidan oldirash tayyorlik qiladi. Qashqar bugun mana mushu bayramga bezalgan edi. Tabiatmi kishilardan qilishmay bezalgan. Chechak cho'konlar yeshilgan. O'rik chechaklari oyoqlashib, shoptul, to'g'ash chechak ochgan. Bahorning xushpurqi hamma yoqni qoplagan. Yiroqdan, yuqoridan qaraganda Qashqar shahri go'yo bir gullik bog' kendigidagi go'zal binoga o'xshaydi. Ilik ustoz No'ruz bayramini bak yaxshi ko'radi. Uning tashabbusi bilan Sutuq Bug'roqon bilan Xonish Oydin har yili degudek bayramga qatnashadi. Bugun atigandila u o'rdiga berib, Sutuq Bug'roqonni boshlab bayram maydoniga mangdi. Ana, ular Qizil maydonga yaqinlashdi. Sutuq Bug'roqon bir yenida Oydin, bir yenida Elik, ikki yenida Musa Bug'roqon bilan Chechan kelin og'cha otliq ketib boradi. Orqadagi qoriqchi cheriklar to'pi to'zitmaslik uchun otlarning tizginini avaylab tortib mangmoqda edi. Orqada o'ttirda ketib borgan qovul boshqalarni ogohlantirib mangmoqda. Ular cho'ng yo'ldan burilganda Qizil maydon ko'rindi. Ikki daryo qo'ltiqidagi uzunga so'zilgan bu maydon odam bilan to'loy deb qolgan. Kash qolgan bolalar cho'nglarning oralaridan so'ngib o'tib chopmoqda edi. Bug'roqon maydonga yetib kelganda varang-churung bir pasga jimib qoldi-da, birdilla texmi kuchli ovozlar ko'tarildi. Bug'ro otam keldi! Ulug' Bug'roqon omon! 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 Bug'roqonlar otdan tushib, o'rda og'isining boshchiligida bayram tantanlarini tomosha qildi. Qoriqchi-cheriklar ularga yo'l ochdi. Ular har xil o'yinlarni ko'zdan kechirib chiqdi va qo'shiqchilar, sozchilar, chelishchilar, sag'odi, darvozlarning hammasini ko'rdi. Keyin qiyiqqa suralik odamlar to'pi yeniga kelib to'xtadi.
Kütüp turgan bir kishilarni po'sh-po'shlab yo'l echib, bug'roqxonlarni tiziqliq o'rindiqlarga o'ltirg'izdi. Maydon bir ko'tarilib besildi. Bu yerda uchidagi taxtayga qo'shiq yezilgan tayoqni egiz ko'tirib turgan taliblar, kichik o'quvchilar va har xil kiyimdagi odamlar nimigido oldirab umidlanishadi. Bu yerda qo'shiqchilar ko'riki bo'lib etibdi. Odash Tekinning boshqarishida bir qancha taliblar orqa-orqadan chiqib, o'zlari yozgan qo'shiqlarni harakat bilan o'qib berdi. Ko'pchilik ularni olqishlaydi. Oddiyroq tarixchi kiyimi kiygan, burti xat tortgan bir bola qilchilikmi tap tortmay, jarangliq ovoz bilan tayoq uchidagi taxtaga qarab o'zining qo'shig'ini o'qib berdi. Bilik qut berur dedi ustozim. Bilik tulparida yiroq qushchiman. Ilmga otidim boru yo'qimni. El bilan quyoshning nurin quchiman. El anam pepilab boqdi meni. To'zini yandurmak mening armonim. Bilikdan qayrilmas qanotlar yasab, uchiman to'xtamay bo'lsa darmonim. Ko'pchilik uni uzoq olqishladi. Bu bola madrasaga texi bo'ltir kirgan. Moshundoq chaqmoqdek o'tkir bolalar oz emas, dedi Ilik Bug'roxonga. Bak yaxshi bolalar ekan. Rostili chaqmoq ekan, dedi Bug'roxon. Ondan cho'nglarga navbat keldi. Go'ylari qo'lidagi taxtaga yezilgan qo'shiqlarni o'qidi. Go'ylari chiqibla yodga o'qib beradi. Bir vaqtda tarixchi siyoqidagi bir odam chiqib, surbostimi nima, atrofga bir qarab, sal to'xtab olib, ondan boshladi. Gapning rostini aytsam, adashlar, men xat tutishni bilmayman. Endi eshakdan qolsa xulqini kas debdikan. To'xumo o'zining bilginini chillaydi. Menmo bir nima deb baqay. U bir yo'tilib olib qo'shig'ini aytdi. Ajabmo yarashibdi. Qora arg'umoq qoshqisi. El dardini bilmaydi. Bug'roxondan boshqasi. Nima dardi bor ekan? Tumuchiqlar sayraydi. Bug'roxon omon bo'lsa, tarixchilar yayraydi. Kishilar uni toza olqishladi. Bir tarixchi yo'g'on ovoz bilan boshmodiqni chiqarib, "Yaraysan, o'g'il bola!" deb varqirdi. Kulki ko'tarildi. Endi bolalarga navbat keldi. Cho'ng kichik bolalar birining kaynidan biri chiqib, taxtidagi she'r qo'shiqlarini o'qidi. Texi 10 ga kirmagan bir qiz bola qo'lidagi taxtiliq tayoqni egiz ko'tarib, mazmut qadam besib chiqdi. U kishilarga bir qaradi-da, qo'li bilan og'zini besib, orqasiga burilib qochdi. Odash Tekin uni to'sib olib, bir nimalarni degan edi. U yana bayqidak mengib kelib, qo'lidagi taxtiga tuz qarab, qo'shiq o'qidi. Meni ko'rsa o'ynaydi, o'rin ala mushkum. Bir kun bormay qolmayman, o'qil mening pushkum. Maydonda paroqqida kulki ko'tarildi. Qizchaq hech kimga qaramay yugurgunicha kirib ketdi. Bir necha boladan keyin 12 yoshga kirib qolgan abjil kiyingan chiroyli bir bola chiqib keldi. U ko'zlari bilan kishilar orasidan kimnidir oqtiradi. Voy, bu bekashali emasmi? dedi Chechan Musa Bug'roxonga qarab. Ha? Rostili shu-ku. Bu nima dar endi? dedi Musa Bug'roxon. Oydin Sutuq Bug'roxonga bir nima dedi-da, ondan Musa bilan Chechanga qarab kulib, bekach alini imlab qo'ydi. Chechan ham qizirib, ham kuladi. Uningda qandoqdir tinimsizlik seziladi. Qancha degan bilan o'g'li emasmi? Uning o'zligini qarang. O'ydig'i qo'shiq beyt o'qig'ini anglanmagan.
Endi bu so'rinda u nima der? Ana qarang. Bekach Ali ota-onasini tepib oldi. Bu yoqqa qarab ko'zini qisib yeydi-da, qo'lidagi tayoqni egiz ko'tarib, taxtidagi qo'shiqni o'qidi. Oku odoş bilik ol, ustozunga kulak sol. Bilik bilsen ağzın bol, okup bilip yayraylı. Böslü şöyle kinikel, sını şöyle tutup bel. Kim okuptu bilik del, sandılaştek sayraylı. Okup talmaymiz, orun bulup kalmaymiz, hiç kimge kol salmaymiz, ak karına ayraylı. Kishilar Bekach Alini qizg'in olqishladi. U xon buvisi, xon momisi, xon dadasi, xon onasi yoqqa qarab kuldi va ko'pchilikka egilib ta'zim qilib, putlarini egiz elib, maydasini kerib, mag'rur kirib ketdi. So'rindagi odamlar uni uzoq olqishladi. Chechanning yuragi joyiga tushdi. Dedi u, Alining qo'lini siqib turgan qo'lini bo'shtib. Ondan Sutuq Bug'roxonga va Oydinga qarab kulib qo'ydi. Bug'roxon, Oydin ilik bilan kulishib bir nimalarni so'zlashdi. Qarmoqqa ular Bekach Alidan rozi bo'lganga o'xshaydi. Endi so'rinda soz ovozi ko'tarildi. Nog'ri Sunoy usul pardasiga yangradi. Cho'ng kichik, xotin bir-birini tortishib usulga tushib ketdi. Sozchilarning orqasida bir to'p yoshlar sozga tankash bo'lib naqsh aytadi. Usulchilar tiqmoq bo'lishiga qaramay, bir-biriga tegmay, so'vilmay chaqqon o'ynaydi. Soz avjiga oldi. Usul qaynab ketdi. Sutuq Bug'roxon o'g'li Musa ibn Abdul Kerim Bug'ra Qaraxon bo'lgandan keyinki chaqirilgan qurultoyni o'tkazib bo'lgandan keyin otishga kelib qadim joyda dam oldi. Orliqda bir hafta toqqa chiqib, yayloqning yozliq go'zalligini tomosha qilib, qemiz ichib qaytdi. U qurultoyning yaxshi o'tganligidan rozi edi. Demisimi, qurultoy oldingi qitimdikidan yaxshiroq o'tdi. Muhimi, alning birligi kuchaytirildi. Qaraquchi Uyg'ur davlatining Idiqut xoni, Mochin xoni Shirxon qurultoyga o'zlari kelib qatnashdi. Ular Qaraxoniylar xandonligiga uyushib, birlikda alni gullantirish uchun kurash qiladiganliklarini bildirdi. Qurultoyga qatnashganlar Sutuq Bug'roxonning 45 yillik xonlik mezgilida qilgan ulug'vor ishlarini maqtadi. Bo'libmi, o'zi bosh bo'lgan g'arbga yurishda g'olibiyat qozonib, u yoqlardagi turk qarindoshlarni qutqizib, davlatni ulg'aytganligini, alda ilm ma'rifat ishlarini ching tutib, taraqqiy qildirganligini alohida atab, uning o'chmas to'palarini madhiyaladi. Ular Sutuq Bug'roxonni Uyg'ur elining donqini chiqargan ulug' Qaraxon, elga qutatgan ulug' Bug'roxon deb maqtadi. Qurultoy Musa Bug'roxonning xonligini qo'llash bilan billa uning dadasining izi bilan mengib, al umidini qondirishini umid qildi. Qurultoy utuqliq o'tdi. Yana ilik ustozning bilig oqartish fikrini Musa Bug'ra Qaraxon yaxshi o'rinlashtirdi. Shunga Sutuq Bug'roxonning ko'ngli orom tepib, dam elish uchun otishga kelgan edi. Bugun ozni kuni Sutuq Bug'roxon Mahshat cho'ng masjidiga kelib namoz o'qidi. Jamoatning avvalgi vaqtlardagidan samimiy hurmat qilganligi uni ta'sirlantirdi. Alning hurmati eng yuqori tortiq deb o'yladi, ko'ngli to'lgan xushal hissiyot bilan. U do'stlari va qovul boshli qaroqchilar bilan masjidning o'ng tarafidagi qabristonlikqa o'tdi. U yerda nurg'un cho'ng kichik qabrlarni orlab o'tib, oddiy qilibli pishqishdan ko'tarilgan gumbaz yanada to'xtadi.
Ular gumbaz ichiga kirib, yuqoridagi kichik panjirdan kirib turgan yo'riqda ko'rinib turgan ikki qabri oldida to'xtab yo'kindi. Masjiddan billa kirgan birisi Qur'on tilovat qildi. Duo qilib o'rinlardan qo'pib, qabrlarni ko'zdan kechirdi. Eshikning o'dilida, gumbazning o'ttirida cho'ng kichik ikki qabri bo'lib, cho'ngroqi dodisi Bozirxonning, yenidagi kichikraki onasi Tarkin begimning qabrisi edi. Dodisining qabrisining o'ng tarafida bir qabriga loyiq bo'sh joy turadi. Bu joy onasining fikri bilan bo'sh qoldirilgan. Buning ma'nosini uning onasimi hech kimga aytmagan. Hech kimni so'ramagan. O'z vaqtida sutqmi un chiqmagan edi. Chunki bu bo'sh joy kimga qoldirilganligi hammaga ayon edi. Sutuq Bug'raxon o'zidagi hayojonni boshqalarga sezdirmaslikka tirishsimi, boshqalar bilib turadi. So'zsiz ifodalangan bu hayojonlik kishilar qalbining cho'nqur hissiyotini sezdirib turadi. Sutuq Bug'raxon chatdagi bir qabri oldiga kelib duo qildi. Bu uning diniy peshvosi Abu Nasr Samoniyning qabrisi edi. Cho'ng qabri orqasidagi uningdan cho'ngroq qabri yiniga kelib duo qildi. Bu uning tarbiyachisi, g'amxo'ri Botir tog'ining qabrisi edi. Bug'raxon bir ig'izmi gap qilmay qabristonlikdan qaytib keldi. Sutuq Bug'raxon cho'ng hovlining beg'ida ko'l bo'yidagi bo'stonlikda o'ltirib, ko'lning suzuk suyiga qaragancha uzoqqacha jimjit xiyol surdi. Keyin beshini asta ko'tarib, o'dolida, ko'lning u yoqida pishqon uzum shingillari sangilab turgan baranga. Keyin ko'lning ikki yoqidagi gulzorlikqa qaradi. Uning ko'zlari gulzorlik ustida to'xtab qoldi. Shu topda gullar orasidan dodisi bilan onasi kulimsirab chiqib kelgandek to'yildi. Ular o'g'liga qarab birpas turdi-da, kulimsirganicha o'ng yoqdagi gulzorlik ichiga kirib g'oyib bo'ldi. Onasining siymosi keyinroq g'oyib bo'ldi. Uning samimiy siyoqidan o'g'liq bo'lgan roziligi bilingandek bo'ldi. Lekin yana qandoqdir xofaligi bordekmi qiladi. Ondan keyin beshidan tortib oyog'igacha oq raxt bilan o'ralgan Abu Nasr Samoni paydo bo'ldi. U Sutuq Bug'raxonga egilib tozim qildi-da, osmonga tik ko'tarilib chiqib ketgandek to'yildi. Gulzorlikda cherikcha chiroyli kiyingan, bo'yniga qilich osgan, oppoq soqoli maydasini yopgan Botir tog'a oq org'imoqqa minib paydo bo'ldi. U yer ostidan chiqib kelgandek qildi. Gugum tutaklar tarqagandan keyin uning qaysar qiyofati ochiq ko'rindi. U Sutuq Bug'raxonga qarab kulib, ozroq turdi-da, qilichini so'g'irib egiz ko'tirgancha qanotli ot bilan yontu uchib ko'tarilib ketgandek to'yildi. Sutuq Bug'raxon cho'chib xiyoldan bosh ko'tardi. Endi gulzorlikda gullardan boshqa narsa ko'rinmaydi. Lekin Sutuq Bug'raxon hamon shu joyga tikilgunicha jimjit o'ltiradi. Qiziq ish. Ota-onasining, pir ustozining ruhlari uni yo'qlab kelgandimi-ya? Balkim shundaqdir. Ularning ruhlari o'g'liga, shogirdiga madad bergili keldi bo'lg'ay. Biroq otining siyoqida ozroq andishi bordek qilamdi u qandoq.
Tag'i bo'lsa, o'zining jangovar ro'yini tantana qildi. Yana qilichini chiqarib uchib ketdi. Bu uning o'ttir yo'ldan to'xtab qolma degan beshorti bo'lsa kerak. Rozilik, andisha, duo, umid, madad bor. Lekin talabmi bor. Kamtar bo'l stoq. Maqtanadigan yo'ling yo'q. Ota-onangning, ustozlaringning ro'yini xush qilishing, alni to'liq rozi qilishing kerak. Olg'a bos. Qayerda? Bog'da! degan ovozlar Sutuqning o'yini bozib etdi. U burilib, olib Arslan bilan olib Suboshi To'g'rilbekning kelayotganligini ko'rdi. Sutuq Bug'roxon o'rnidan qo'pib, ularni qarshi oldi. O'zaro amallashgandan keyin so'radi. Biror yangilik epkaga o'xshamamsizlar. Shundoq, kichik yangilik emas, dedi Arslan. Kun bitish uluslaridan vakillar keldi. Boshliqlari Xo'ja Abdulla Turki bilan Xo'ja Abu Bakri Shoshi degan kishilar ishgan. Yana 40-50 odam bor. Maqsadlari nima ekan? Yordam so'rab kelibdi. Ha? Yordam? U yerlarda ish chatoq ekan-da. Ha, shundoq ishgan. Chatoq bo'lgandimi, toza cho'ng chatoq chiqibdi. Olib Arslan vaqani so'zlab berdi. Vakillarning aytishicha, u taraflarga besib kelgan Somoniy Chirikboshi Abu Ibrohim Sardor qo'shin boshlab kelib, avval 2 daryo orliqini, ondan Samarqand bilan Buxoroni tortib oldi. Yaqinqi bir necha oydan beri yana ular Shosh, Marg'ilon, Qo'qqon taraflarga bostirib kelmoqda ekan. Ular hamma yerda xalqni bo'lib tolaydi ekan. Boshliqlarni o'ltirdi ekan. Bug'roxon belgilab qaytgan boshliqlarni tutgan yerida o'ltirdi ekan. Samarqand, Qo'qqondagi cherik boshlari cheriklarni boshlab toqqa chiqib ketibdi. Hozir Namangan, o'zgan taraflar xavf ostida ekan. Vakillar Sutuq Bug'roxonning darhol qo'shin avatib, xalqni ozod qilishini talab qiladi ekan. Vakillarni Samarqand, Shoshdagi yo'shirin yurgan boshliqlar va o'limolar, yurt kottilari maslahatlashib maxfiy avatibdi. Shundoq bo'lishning ehtimoli bor edi, dedi Sutuq Bug'roxon o'ychan holda. Abu Ibrohim tinch yotmaydi. Biz qaytib kelgili 4 yil bo'ldi. O, ichki ittifoqsizlikdan foydalanib, bostirib kelmay qo'yaptimi? To'g'ri. Samarqanddan qaytishda bu mo'lcharni qilishgan edik, dedi Arslan. Bizning Abu Ibrohimni qochirib qo'yganimiz xato bo'lgan. Shu vaqtdagi ahvolda iloji yo'q edi. U bo'lmasa, yana bir Ibrohim yoki Ismoil kelatdi. Men qaytqili 3 yil bo'ldi. Siz qaytqili tehi 1 yil bo'ldi. Mani qarang, chatoq chiqibdi. Sizlar o'ylashdinglarmi? Endi qandoq qilmoq kerak? So'radi Sutuq Bug'roxon. Biz o'ylashib, darhol tayyorlik qilib qo'shin avatsak degan fikrga keldik, dedi To'g'ril olib Suboshi. Ahvoldan qaraganda, u yoqdagi qadosh uluslarimizni 1-2 qaytim qutqizish bilan ish tugmaydigan o'xshaydi. Musa Bug'ra Qaraxon bu fikrda chim. Xon o'g'il to'ngan ilik bilan ilik ustozmi qo'shildi. Bir pas jimliqdan keyin Arslan dedi. Amdi urushdan qo'limizni bo'sh deb, boshqa ishlarni qilg'ili turganda bu ish yengil tushmaydi. Biroq yordam bermay bo'lmaydigan o'xshaydi. Sutuq Bug'roxon qo'shimlarini turib gap qilmay, yana yiliqi gulzorlikqa qarab o'ltirdi. Uning ko'z oldida yalon qilichini egiz tutib, qanotliq oq arg'umoqqa minib, osmonda uchib ketib borgan Botir tog'i yana paydo bo'ldi. Shundoq do'stlar.
qilishni qo'ldan tushirishga bo'lmaydigan o'xshaydi. dedi u beshini ko'tarib. Alam bilan qalam bir-biridan ayrilsa ish bitmas. Bu to'g'rida texi yaqinda so'zlashgan edik. Qalamsiz al gullanmaydi. Alam bo'lmasa, qalamni saqlag'ili bo'lmaydi. Yog'i u yoqlarda to'xtab qolmaydi. Uning niyati bizni yo'qotish. Qadashlarga yordam qilish kerak. O'zimizni qo'g'dash kerak. Navbatdagi ish alning holini tiklash. Kun betishga yurish jingimiz osonga tushmadi. Chiqin tortdiq, cheriklar hordi. Igilik, bilim oqartish ishlariga koshlisi bo'ldi. Biz bilimizni ruslab olmoqimiz kerak. Hozircha u yoqqa 2-3 tumanlik qo'shin avatib yordam qilish kerak. Yog'ini to'sib, ilojba, shosh, parg'oni keltirmaslikka tirishmoq kerak. Bu ishni Balasag'un xoni o'z ustiga olsin. To'g'rilsi boshi Balasag'unga berib kasqandoq. Boshqalar Bug'roxonning so'ziga to'liq qo'shilib, roziligini bildirishdi. Bu o'quvchilarning orasida elning hamma joyidan kelgan taliblardan boshqa chet eldan, Xorasondan, Arab va boshqa ellardan kelgan taliblarmi bor? Sizlarni 5 yil ilgari qarshi olgan edik. Bugun uzatmoqdamiz. 40-50 yildan beri mushu bilik yurtimizda bir necha ming o'qildoshlarni qarshi ilib uzitib turdik. Yetmakka palliga manğın to'solmas yo'limdan diva ilohi.